Zibo, ha ota, nega meni yotog'im to'shab qo'ymading? Darrov xonaga kirib ko'rpachalarni yoza boshladim. Shu payt orqamdan shaytonning muzdek qo'llari kelib meni quchdi. Etim junjikib chiqinqirib yubordim. Jon holatda uydan otilib chiqishga intildim. Otamdan nuqul hayvon deb jerkanardim. Hozir shu o'gay otam shu hayvonning qo'lidan chiqish uchun qo'limga ilingan narsa bilan urib qochishga chog'lab. O'gay otam esa jahl ustida boshqa bir qizga uylanadi. Lekin dadam men tug'ilishim bilan olamdan o'tgan. Onam 10 yoshimgacha qiyinchiliklarga bardosh berib, tunni tongga ulab tikuvchilik qilib meni ulg'aytirdi. Faqatgina ikkimizdan iborat bo'lgan kichik ro'zg'or aravasini tirmashib bo'lsa-da tortardi. Men ham Epignani ismini tanigan chog'larimdan qo'limga olib, onamdek chevar qiz bo'lishga ishtiyoqman dedim. Juda ham ahil va tinch yashar edik, toki o'gay otam bilan uchrashib qolmagunicha. Bir kuni uyimizga sipo kiyingan bir xotin keldi. Mijozlardan biri bo'lsa kerak deb darrov qayd daftarini oldim. Chunki qachonki yangi buyurtmachi kelsa, oyim mijozning o'lchamlarini olib menga aytib turar, men esa uni yozib borardim. Lekin bu safar onam ko'chada o'ynab kelishimga ruxsat berib, ularni xoli qoldirishim lozimligiga ishora qildi. Yoshim hali endigina 10 ga yetgani bilan aql farosatim 20 yoshli qizlarga teng kelgulik darajada tarbiyalangan edim. Bilmadim, u boy xotin bilan nimalar haqida gaplashilganini, lekin shuni angladimki, onam ikkinchi bor o'zining ilk muhabbati bo'lmish Anvar ismli erkakka turmushga chiqadigan bo'ldi. Endi hammasi yaxshi bo'ladi, qizalog'im, dedi onam bag'riga bosar ekan. Hammasi yaxshi bo'lish qanday bo'ladi? Juda qiziq. Men uchun onam ikkimiz mana shu hovlida kichkinagina oilada birga tikuvchilik bilan shug'ullanib kun kechirishimiz baxtli kunlar deb tasavvur qilar edim. Onamning va'da qilishicha hali hammasi oldinda. Yorug' kunlarga tez orada yetar ekanmiz va nihoyat yetib keldik ham. Anvar aka bugundan boshlab mening otam bo'ladigan bo'ldi. U onamni juda qattiq yaxshi ko'radi. Onam ham uni. To'satdan ikkimizning oramizga uchinchi odam kirib qolganligidan g'ijinim kela boshladi. Onamning mehri endi avvalgidek faqatgina menga emas, ko'proq o'gay otamga ekanligidan xursinardim. Biroq Anvar aka yaxshi odam ekan. U onamni qancha ardoqlab suysa, meni ham shu darajada erkalab qizim der edi. Oldin faqat bu so'zni onamdan eshitganman. Erkak kishi sizni qizim deb erkalasa, etingiz junjikib, mehringiz beixtiyor toshib ketar ekan. Men o'z dadamni ko'rmaganman. Albatta, hayotda rasmlarni onam ko'p bora ko'rsatgan. Ikkinchi bor turmushga chiqquniga qadar keyinchalik qayergadir yo'q bo'lib qoldi u surat. Anvar akaning bolalari yo'q edi, ammo bir emas, ikkita xotini bo'lgan. O'gay otamning kun sayin erkalashlari oshib, qizim so'zi oldiga jon deb qo'shib aytadigan bo'ldi. Men esa uning nomini qisqartirib ortiq o'gay degan so'zni ishlatmaydigan bo'ldim. Bu xonadonga ko'chib kelganimizdan so'ng hayotimiz ancha o'zgardi. Men bu hovlida o'zimni multfilmlardagi malikadek his qilardim. Maktabda ustboshim, o'quv qurollarim hammasi hech kimda yo'q. Ayniqsa 13 yoshga to'lganimda maktabimizda katta bayram bo'ldi. Otam shahardan maxsus ko'ylak olib keldi. Juda chiroyli edi. Onam kelichakni o'zginasi bo'lding-ku, tezroq to'yingni ko'rsam edi deb ko'z yoshlarini ko'rsatmaslik uchun quchib oldi. Shu zayl quvonch va baxt bizni ketma-ket siyladi. 14 yoshni qarshilaganimda onam Hasan va Husan ukalarimni bag'riga oldi. Otam mana shu kuni o'zida yo'q baxtiyor edi. Butun oila jamuljam bo'ldi. 4 yil oldin uyimizga kelgan boy xotin, ya'ni katta ammam shohona ziyofatda osh damladi. O'sha kuni xurustal idishni sindirib qo'yganim uchun ilk bora yuzimga shapaloq tushirishdi. Otam bunga e'tibor ham qilgani yo'q. Lekin Zulfiya ammam oshxonada palovxon do'rani suzib o'tirgani uchun jizzaqilik qilib dakki berdi. O'shanda uyimizga kelgan amma jonim chehrasidan nur yog'iluvchi boy xotin edi. Endilikda yuzida jirkanchlik aks urib, yig'ilgan nafrati chunonam oshdiki, o'gay qizligimni bir zumda eslatib qo'ydi. Qulochka ishlab tortib yuborgan tarsaki esa adovatning birinchi tarannumi bo'ldi. Shu paytgacha faqat mehr ko'rib yurganimdanmi yoki begona bo'lgan o'gay ammaning kaltagi og'ir botgani uchunmi dilim qattiq og'ridi. Onamga indamadim. Axir otam hammasini ko'rib turgan edi-ku. Qanday qilib Zulfiya ammamdan ranjib shikoyat qilaman? Egzak ukalarim sho'x, shumtaka bo'lib ulg'ayishdi. Otamning bor mehri ularda bo'lib qoldi. Men ham endi kichkina qizaloq emas, oldingidek jon qizim deb chaqiradigan otam endilikda nuqul ish buyuradi. Maktabni tugatib kollejga o'qishga kirgan yilim onam dafatan og'irlashib qoldi.
uzoq qiynaldi sho'rlik. Hali u shifoxonada, hali bu shifoxonada yotib, sillasi qurib ketdi. Lekin tuzalgani yo'q. Qo'shni viloyatda kuchli tabiblarga ham olib borishdi. Bir muddat oyoqqa turib barchamizni xursand qildi-yu, so'ng ko'z yoshlarini selday oqizib tashlab ketdi. Xuddi mana shu kundan e'tiboran mening hayotim g'urbatdan iborat bo'lib qoldi. Mayli, katta ammamning zug'umlari o'z yo'liga, lekin jon qizim deb erkalab o'r farzandidek ko'rgan otam hayvonga aylandimi yoki onamni yo'qotib qo'yganda istirobga tushdimi, kuni ichkilik bilan o'tmaydigan bo'lib qoldi. Boda parastligidan ishdan ham haydashdi. Bu yoqda ukalarim kunora kasal bo'lib qoladi. Hali istmas chiqadi, hali ich ketib shamollab qoladi. Onam bir paytlar ishlatgan eski tikuv mashinasini topib oldim. O'zi ham qancha vaqtdan buyon chang bosib yotgani uchun anchagina zanglab qolibdi chamamda. Ochilib ketgunicha 1-2 kun qiynadi. Ukalarimga qaragan doktor opaga beradigan pulimiz yo'qligi uchun evaziga kiyim-kechaklarni tikib berdim. Qo'ni qo'shnilar ko'rishib, sekin-astalik bilan ul-bul olib keladigan bo'lishdi. Kollejdan tashqari, Sho'rchi tumani markazida yangi ochilgan o'quv markaziga qatnab, zamonaviy uslubda turli bichimdagi andozalarni qunt bilan o'zlashtirib oldim. Endi nafaqat ko'chamizdagilar, balki qo'shni qishloqlardan ham mijozlar kela boshladi. Xuddi onamdek, tunlarni tonglarga ulab tikuvchilik qilardim. Lekin ich-ichimda suyunib, orzu qilganimdek chevar qiz bo'lganimdan mamnun edim. Ba'zan uy yumushlaridan charchab ketsam, jajji ukalarimdan ko'ra otamning injiqliklariga bardoshim yetmasdi. "Zebo, hoy Zebo!" deya o'kirib keldi otam. "Qayerdasan? Assalomu alaykum. Yana eshitdingizmi?" Baqirib ukalarimni uyg'otib yubormasliklari uchun darrov peshvoz chiqdim. "Hey sen!" dedi chalkashib ketayotgan qadamlarini sekinlatib men tomonga yaqinlashar ekan. "Ko'p gapirma. Undan ko'ra uyda necha pul bo'lsa olib chiq hammasini. Axir kecha borni olib ketgan edingiz-ku. Uyda boshqa pul yo'q." Otamni mast holda ko'rganimda zir-zir titrayman. Oyoq qo'llarim qaltirab, madorsizlanadi. Ammo buni bildirmaslik uchun yurak yutib gapiraman. "Olib chiq haromini bolasi!" deya o'kirib ketdi. Yon tomonda turgan obdastani olib meni nishonga oldi. Menga gap qaytarasanmi, isqir? O'zimni zo'rg'a olib qochdim. Sal qolsa obdasta boshimni yorib yuboray dedi-ya. Qo'rquvdan uyga kirdim-u, tortmadagi pullarni olib chiqdim. Yana haqoratlab uydan chiqib ketdi. Onam vafotidan buyon shu ahvol. Ichmagan kelib pul so'rab janjal ko'tarmagan biror kun yo'q. Qaniydi kuchim yetsa, garchand o'gay bo'lsa-da otaga qo'l ko'tarish gunoh bo'lmasa yaxshilab kaltaklasam. Farzandlarining rizqini harom narsalarga sarflaydigan ota qanaqa ota bo'lsin? Ota timsolidagi nomard-ku bu. Yo'qsa mushtdek qizining tunlari ko'z nuri sarflanib topilgan pullar evaziga 3-4 bemaza ulfatlariga qo'shilib aysh ishrat qilarmidi. Hozirgina berib yuborgan pullarga ukalarim uchun shirinlik olmoqchi edim. Nuqul uydan pul olib ketgani yetmagandek, yana sharob do'konlaridan katta-katta qarzlarga botadi. Bu o'rtoqlari ham faqat otamni tushirib yuradi shekilli. Xayriyat, zahar bo'lsa ham shu Zulfiya ammam bor. Otamning qarzlarini to'lab yurar ekan. Beixtiyor ko'ksim nafratga to'lib, ko'zlarim alamdan achchiq ko'z yoshlarini to'kdi. Onamni qo'msadim. Suratlariga termulib uzoq dardlashdim. Yana tikuv mashinasi qarshisida o'tirib, tongi uchgacha mijja qo'qmay chiqdim. Yaqinda Hasan Husanlarning tug'ilgan kuni. Hali ham baxtimga shu ukalarim bor. Bo'lmasa bu g'urbatxonadan allaqachon qochib ketgan bo'lar edim. Bo'lishga boshimni qo'ydim, lekin uyqu kelmadi-ya tavba. Yuragim qash. Bitish tikishlarimni qilay desam ko'zlarim yumilib ketyapti. Eh, nega bu kunlar boshimga tushyapti? Siz endi hammasi yaxshi bo'ladi deb aytgan edingiz. Ammo yaxshi kunlarim ortda qolib ketdi. Balki bu ham vaqtinchalikdir. Men ko'proq ikkimiz yashagan kunlarni ko'p xotirlayman. Ba'zan qo'msab yig'layman. Men uchun o'sha kunlar yaxshi o'tgan edi, onajon. Zebo, otamning o'kirgan ovozidan sakrab turdim. Xayollarga g'arq bo'lib eshitmay qolibman chamamda. Axir har doim ichib kelganda xonaga kirib yotardi-ku. Nahot yana pul so'rab kelgan bo'lsa, hozir chiqmasam qo'liga tushgan narsasini derazadan uloqtirib yuborish turgan gap. Odam emas bu hayvon. Ha, ota, nega meni yotog'imni to'shab qo'ymading? Axir tayyorlab qo'ygan edim-ku. O'zim ham ikkilanib qoldim. Nahot yodimdan ko'tarildi. Shu kunlarda ko'p narsalarni chalkashtirib yuboryapman. Otam ancha sergak bo'lib qolibdi. Boy ichishga emas, qarzini to'lagani borgan chog'i. Darrov xonaga kirib, ko'rpachalarni yoza boshladim. Shu payt orqamdan shaytonning muzdek qo'llari kelib meni quchdi. Etim junjikib chinqirib yubordim. Jon holatda uydan o'tirib chiqishga intildim. Otamdan nuqul hayvon deb jirkinardim. Hozir shu hayvonning qo'lidan chiqish uchun qo'limga ilingan narsa bilan urib qochishga chog'lanaman. U bo'lsa battar g'azabga tushib, kaltaklay ketdi.
oxirgi boshimga tushgan zarbadan ko'zim qorong'ulashib yerni quchdim. Hushimga kelganimda esa necha soat oldin nomusimga tajovuz qilgan hayvonning qo'llaridan qutulish uchun jon holatda eshik tomonga tirmashgan edim. Endi bo'lsa dahshatdan boshimga gurzi tushgandek qaraqman. Na yig'lashni, na o'sha hayvonning yuzlarini shilib to'ygunimcha urishni bilaman. Kallamga ming xil xayol. Yugurib borib xona eshigini qulflab yashirinib oldim. Endi nimadan, kimdan qo'rqyapman? Kollejda qanday bosh ko'tarib yuraman? Axir o'gay bo'lsam ham uning qizi edim-ku. Endi nima qilaman? Onajon, nega meni tashlab ketdingiz? Sizni sog'indim. Hozir achchiq ko'z yoshlarini to'kib o'tiribman. Alamdan jinni sifat hatto harakatlar kuzatilyapti menda. Siz menga ukalarimni omonat topshirib ketgan edingiz. Men esa ularni yaratgan egam panohida asrashini iltijo qilib, sizni oldingizga otlanaman. Meni bu azoblarga tashlab ketganingizga chidagan edim. Yolg'izlikda qolgan ukalarimga mehribonchilik qilish uchun ham barcha xo'rliklarga, otamning suqumlariga ko'z yumib yashadim, sabr qildim. Shu tongdagi ko'rgulik oldida ojizlik qilyapman. Bu sinotni ko'tara olmayapman. Siz gazetalarda yozilgan hayotiy hikoyalarni sevib mutolaa qilar edingiz. Hozir bir 50 xat yozib ularga jo'nataman. Ancha yillardan buyon tutib yurgan kundaligim betlaridan uzib maktubga qo'shib qo'yaman. Boshimdan o'tkazgan kunlarim haqida batafsilroq yozishlari uchun. Agar nashr etilsa otam o'qir, amallarimning ko'zi tushib qolar, o'gay jiyanning istiroblarini tushunishar. Hayotimning ayanchli va bu sharmandali yakuniga kimgadir doston qilish niyatim yo'q edi. Ammo mana bu to'xtab qolayotgan yurakda aytadigan gaplarim ko'p. Onajon, men dadamni ko'rmaganman. Dadam ham meni ko'rmay dunyodan o'tgan. Onajon, Anvar aka senga o'z otangday mehribon bo'ladi deb yupatgan edingiz. Shumi otaning mehri. O'z dadamni ko'rgim kelyapti. Onajon, bag'ringizga bosh qo'yib to'yib-to'yib yig'lashni qo'msadim. Dadajon, onajon, mendan rozi bo'linglar. Diydorlashguncha.